Endi namoz bu ulug' ibodat. Bemorlar ham namoz o'qiydi. Faqat ularga ba'zi yengilliklar beriladiki, masalan, suv ishlatish zarar qiladigan bo'lsa, tahoratni uniga tayammum qiladi. Buni bilamiz. Tik turib o'qiyermasa, o'tirib o'qiydi. Bunga ham kuch yetmasa, yonboshlab o'qiydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam betob yotgan Imron ibn Husaynni ziyoratiga borganlarida aytgan ekanki, "Solli qoima. Fa illam tastati fa qoidan. Fa illam tastati fa ala" fa'ala jambin degan ekanlar. Ya'ni namozni tik turgan holatda ado eting. Agar turib o'qishlikka quvvatingiz yetmasa, o'tirib o'qing. Agar o'tirib o'qishlikka ham quvvatingiz yetmasa, yon boshlab o'qing deb marhamat qilgan ekanlar. Demak, endi bundan kelib chiqadiki, birodarlar, namozni tark qilishlikka uzr sabab yo'q. Aqli shu joydami? O'zidan ketib qolmaganmi, shu ham o'qishni kerak. Hazrati Umarni mana voqeatini eslaylik. Shahid bo'layotgan paytda ham nomdod namozda shahid qilingan bo'lsa-da. O'sha yerda ham pichoq yegan, tanasidan qon chiqyapti. Lekin shunda ham mani tahorat oldiringlar. Nomdod namozni vaqti chiqmasdan oldin namozini ado qilib oladigan zot ham aynan Hazrati Umar edilar. Endi bugungi kungacha boshimiz og'rib qolsa boshim og'rib qoldi, mana keyin o'qib olaman deb yotursak. Bunda bo'lmasa keldi. Ertaga qiyomatda nima deb javob beramiz? Shuning uchun har bir mu'min musulmonga 5 vaqt namoz o'qishlikni vaqtida Alloh taolo farz qilib qo'ydi. Shuning uchun doimo namozxonlardan bo'lishligimizni Alloh taolo hammalarimizga nasib qilgan bo'lsin.